Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Real argentinalik iqtidor uchun kurashda Barselonani ortda qoldirdi. Real klubi River Plate yarim himoyachisi Ezequiel Palacios transferini kelishib oldi. Goal xabariga ko'ra 20 yoshli argentinalik bilan 5 yillik shartnoma imzolanadi. Uning transferi uchun 15 million yevro to'lanadi. Qayd qilinishicha Palacios uchun Atletico va Barcelona klublari ham da'vogarlik qilgan edi. Joriy mavsumda Palacios Argentina chempionatida 8 ta o'yin o'tkazib, 1 ta gol urgan va 2 ta golga uzatma bergan. Messining Inter bilan o'yin qaydnomasiga kiritilmaganiga izoh berildi. Barcelona bosh murabbiy Ernesto Valverde Interga qarshi bahsdan so'ng jarohatidan tiklanish bosqichidan o'tayotgan hujumchi Lionel Messining tarkibga kiritilmaganiga izoh berib o'tdi. Guruhdan chiqish masalasini 2 ta tur oldin hal qilganimizdan juda mamnunmiz. Messi, tavakkal qilishni istamadik. Mashg'ulotlar boshqa masala. Unda yigitlar bir-birini ehtiyot qilgan holda harakat qilishadi. Bunday uchrashuvlarda nazoratga olib bo'lmaydigan agressiv harakatlar ko'p kuzatiladi. Leo bilan hammasini muhokama qilib oldik. Axir bu mashg'ulot emas degan Valverdining so'zlarini keltirib o'tdi Marca. Eslatib o'tamiz, ushbu durang natijadan so'ng Kataloniyaliklar Yevropa Chempionlar Ligasining chorak finaliga yo'llanmani naqd qilishdi. Real nega Martinesni bosh murabbiy qilmagani ma'lum bo'ldi. Belgiya terma jamoasi ustozi Roberto Martines Real bosh murabbiy bo'lishiga asosiy nomzod edi. Sport S xabariga ko'ra, madridliklar uni tayinlashga tayyor edilar, ammo 2015 yilda Martines Guan Yarim harakatini qo'llab-quvvatlagani ma'lum bo'ldi. Bu harakat doirasida kataloniyalik sportchilar hududning mustaqilligini yoqlab chiqdilar. 2015 yil sentyabr oyida Martines Kataloniya Olimpiya qo'mitasini ham qo'llab-quvvatlagan edi. O'z vaqtida bu harakatni Barselonaga aloqador bo'lgan Josep Guardiola, Xavi va Jari Pike ham yoqlab chiqqan edi. Griezmann faoliyatini Bundesligada davom ettirishi mumkin. Atletico hujumchisi Antoine Griezmann faoliyatini Germaniya chempionatida davom ettirishi mumkinligini tan oldi. Bundesliga juda ajoyib chempionat. Bu yerda jamoalar hujumkor o'yin namoyish qilishadi va ko'plab gol urishadi. Qachonlardir o'z kuchimni bu turnirda ham sinab ko'rishim mumkin, ammo hozircha Atletikoda hamma narsa meni qoniqtiryapti. Bu loyiha bilan 100% bog'langanman. Biz bir-birimizga rivojlanishda yordam bermoqdamiz. Tarixni yozmoqchimiz deb 27 yoshli fransiyalik so'zlarini keltirmoqda Goal. Qayd qilish joizki, Griezmann faoliyatini barcha qismini Italiyada o'tkazmoqda. Atletico bilan imzolagan shartnomasi 2023 yilgacha mo'ljallangan. Real Marcelo o'rniga boshqa futbolchini ko'zlamoqda. Villarrealning 22 yoshli himoyachisi Alfonso Pedrosa Real klubining qiziqish doirasiga kiritilgan. Marca xabariga ko'ra, madridliklar Marcelo o'rniga egallashi mumkin bo'lgan futbolchini izlamoqdalar va Pedrosa bunga asosiy nomzodlardan biri bo'lib turibdi. Ispaniyalik futbolchi qanot yarim himoyachisi bo'lsa-da, so'nggi paytlarda chap qanot himoyasida ko'proq o'ynayapti. Uning transfer narxi 5 million yevroga teng. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.